Агата Кристи. Онтони Герболясы. Тошкент. Янге Асыр Авлады. 2014. Агата Кристи номыны алоғды таныштырышке ходжет йок. Адабиот ахлы томоныдан хақли равышты, детектив жанрынын етекчілерден брызфатыды тан олынген. Унин мазгур асарыда хам, китапхон сырли ва кызықарли оламге саяхат кылышы мукаррар. Муалифнин узы айнан шу асарыны эйн яхшысы дея итроф иткені хам бейчіз емаз. Уш бу асарды бір-біріге хеч қандай алоқадар болмаген 10-та адам хылват оралдаги уйге келеді. Сырли таклифнома білян уларны бу ерге ким чакарды? Яхшы детектив ихласмантларының юраге дарров шу етіп кетадиген манзары. Дуньодан ажырап колген бом-бош орал, көп хонали, зымыстан юлекли, кәтті сырли уй. Ва занжилар оралының сахыбы таклифиге көрі, уйге келген 10-та мутлақо нотаныш, бір-біріге оқшамаген 10-та адам. Бу ерде уларны кулай шар-шароитлар, мазали таом ва шинам ятоқханалар күтіп тұрыпты. Лекин хаваз қилгудек мехмон дўстлик тез орада саробга айланып, мехмонлар савдои қотил қурган тузоққа тушиб қолгани маълум бўлади. Улар оролнинг тошлоқ заминига қадам қўйган заҳоти тузоқ ёпилган. Оролдан қочишнинг иложи йўқ. Барчани шубҳа гумон чулғаб олган. Чеҳраларда ажал соясы, қўрқув ва даҳшат. Фақатгина болалар саноқ шири ва митти негир болалари тугаши билан бу даҳшатли ўйинга ҳам хотима ясалади. Бирок нега? Уларни бирин-кетин энг ғайриоддий йўллар билан ўлдириш кимга керак? Нима учун содир бўлаётган воқеаларнинг бари Қувноқ болалар шири билан чамбарчас боғлиқ? Наҳотки бу жумбоқнинг ечими топилмаса? Наҳотки ҳаммаси ўлимга маҳкум бўлса? Лекин нима учун? Улар ростан ҳам айбдорми? Тарҷимон Ҳасанбой Тешабоев. Биринчи боб. Кешандалар учун мўлжалланган биринчи класс вагоннинг бир бурчагида судья Уоргрейв яқинда истефога чиққан. Сигарет тутганча Таймсдаги сиёсий хабарларни кўздан кечирарди. Кўп ўтмай газетани четга суриб, ойнадан қаради. Поезд Сомерсетдан ўтиб борарди. Судья хаёлан чамалаб кўрди. Яна 2 соат йўл босиш керак. Йўл бўйи занжилар ороли ҳақида газеталарда ёзилган гапларни қайта-қайта эслаб чиқди. Уни аввал америкалик миллионер, иштиёқманд яхтачи сотиб олган. Тез орада Девон қирғоғидан унча олис бўлмаган ушбу оролда замонавий усулда қурилган хашаматли уй қад рослади. Бироқ не надоматки, миллионер учун янги овунчоқ бўлмиш 3-чи хотинининг кема чайқалишига тоби йўқ экан. Шу боис миллионер уйни ҳам, оролни ҳам баҳридан ўтишга мажбур бўлди. Қарабсизки, газеталарда ғоят жозибадор таърифу тафсифлар билан орол сотилиши ҳақида эълон пайдо бўлди. Кейин оролни аллақандай жаноб оним сотиб олгани ҳақида хабар тарқалди. Шундан сўнг газета хроникачиларининг бой тасаввури ишга тушиб кетди. Аслида занжилар оролини Голливуд кино юлдузи мисс Габриэла Тёрл сотиб олган. Бир неча ойни ўша ерда хотиржам, яъни мухбирлар у олда қочди шов-шовлардан йироқда ўтказмоқчи. Бизи-би назокат билан шама қилди.
Orol qirollik oilasining yozgi qarorgohi bo'ladi. Janob Mary Weather quloqiga bundan-da ajib gaplar chalinibdi. Go'yoki orolni yosh Lord L sotib olgan. Va nihoyat u ham Cupidon qurboniga aylanib, endi asal oyini shu orolda o'tkazishni niyat qilmoqda. Cupidon qadimgi Rim mifologiyasida sevgi ma'budi. Jonasga aniq-tiniq ma'lum edi. O'ta maxfiy tajribalar o'tkazish maqsadida orolni harbiy flot boshqarmasi sotib olgan. Darhaqiqat, zanjilar oroli gazeta sahifalaridan tushmas edi. Sudya Wargrave cho'ntagidan xatni oldi. Bunchalik xunuk dastxatni o'qish amri mahol bo'lsa-da, ajib-bujib yozuvlar orasida aniq yozilgan jumlalar ham ko'zga tashlanardi. Qimmatli Lorenz, 100 yildan beri bilinmay ketdingiz. Zanjilar oroliga albatta keling. Maftunkor joy. Gaplashadigan gap ko'p. Yoqimli xotiralar. Tabiat qo'ynida bo'lamiz. Oftobda toblanamiz. 12:40 Paddington vokzalidan sizni Oak Bridge'da kutib olaman. Xat oxiriga jimjimador imzo qo'yilgan. Doimo intizor, Konstansiya Kalmington. Sudya Wargrave xayolida o'tmish xotiralarini jonlantirib, Lady Konstansiya Kalmingtonni oxirgi marta qachon ko'rganini eslashga urindi. Chamasi 7 yil avval, agar 8 yil bo'lmasa. O'shanda u oftobda toblanish, tabiat va haqiqiy erkak qo'ynida bo'lish uchun Italiyaga jo'nab ketgandi. Shundan so'ng Suriyaga ko'chib ketgan. U yerda yana ham jazirama quyoshda toblanib, yovvoyi tabiat va badaviylar bilan tillashishni maqsad qilgan. Orol sotib olish, deb o'yladi sudya. Sirli hayot qo'ynida yashash Konstansiya Kalmington fel atvoriga tamomila mos tushadi. Sudya mamnun bosh irg'adi. Ayni paytda o'zidan xursand edi. Har doimgidek nishonga bexato urdi. Keyin ko'zi ilinib, bir maromda chayqala boshladi. Vera Clayton. U 3-chi klassda ketayotgandi. O'rindiq suyanchig'iga o'zini tashlab, ko'zini yumdi. Vagonda undan bo'lak yana 5-ta yo'lovchi bor edi. Bugun poyezdning ichi o'lgudek issiq. Bir muncha vaqt bo'lsa ham, dengizda yashash qanday yoqimli. Yo'q, ish borasida omadi chopishini sira kutmagandi. Yozda ish qidirsang, nuqul bolalar ichida o'ralashib yurishga to'g'ri kelardi. Kotibalikka joylashib olish deyarli ilojsiz narsa. Hatto agentlik orqali ham. Birdan xat oldi. Menga sizni ishbilarmon ayollar agentligi tavsiya qildi. Adashmayotgan bo'lsam, ular sizni yaxshi bilishadi. Qancha maosh olmoqchi ekaningizni ayting. Oldindan barchasiga roziman. 8 avgustdan boshlab xizmat burchingizni bajarishga kirishasiz. Poyezd 12:40 da Paddington vokzalidan jo'nab ketadi. Sizni Oak Bridge bekatida kutib olishadi. Yo'l xarajati uchun 5 funt qo'shib jo'natayapman. Samimiyatingizga, Anna Nancy Onyum. Yuqoriga manzili yozib qo'yilgan. Zanjilar oroli, Stickle Heaven, Devon. Zanjilar oroli. Keyingi paytlarda gazetalar faqat shu haqida yozishyapti. Muxbirlar tagdor luqmalar tashlab, ajab tovur mishmishlarni urchitishardi. Aftidan hammasini ham rost deb bo'lmasdi, lekin nima bo'lgan taqdirda ham o'sha uyni millioner qurdirgan. Va aytishganidek, u yerdagi dabdabadan har kimning aqli shoshadi. Yaqinda tugagan semestr tufayli xila toliqqan Vera Clayton o'rta miyona maktabda jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'lish nimaligi yolg'iz xudoga ayon. Qaniydi birorta tuzukroq maktabdan ish topolsam, deb o'yladi. Bu o'ydan ichi zil ketsa-da, o'zini o'zi koyiy boshladi. Yo'q, omadim keldi aslida.
Agar ishing tergovda bo'lsa, oxir oqibat seni hatto oqlab yuborishganda ham gardaningda bir umrlik dog' qoladi. Keyin tergovchi o'z xulosasida undagi dadillik va jasurlikni alohida qayd qilib o'tgani esiga tushdi. Ha, tergov yaxshi o'tdi. Bundan ortig'ini kutib bo'lmasdi. Hamilton xonim ham unga juda mehribonlik qildi. Agar Hugo bo'lmagandami? Yo'q, yo'q, endi Hugo haqida o'ylamaydi. Betoqat issiqqa qaramay, eti jimirlab ketdi. Dengizga borayotganidan afsuslandi. Ko'z o'ngida tanish manzara paydo bo'ldi. Sirli qoya tomon suzib ketyapti. Boshi goh suv yuzida paydo bo'ladi, goh ko'rinmay qoladi. Paydo bo'ladi, ko'rinmay qoladi. Ko'rinmay qoladi, yana paydo bo'ladi. U ortidan suza boshladi. To'lqinlarni osonlikcha kesib o'tyapti. Qo'l harakatlari odatdagidek. Lekin yaxshi biladi ulgurmasligini. Juda yaxshi biladi. Dengiz iliq moviy to'lqinlar. Issiq qumda soatlab yotish va Hugo. Uning aytishicha hammadan ham. Yo'q, Hugo haqida o'ylash mumkin emas. U ko'zini ochib, qarshisida o'tirgan baland bo'yli, oftobda qoraygan, moviy ko'z, durdoq lablari burishgan erkakka norozi qiyofada ko'z tashladi. Bahs boylashi mumkin. Butun umri sargardon o'tgan. Ko'pni ko'rgan odamligi aniq. Ro'parasida o'tirgan qiz haqida tasavvur hosil qilish uchun Filip Lombardga bir qarashning o'zi kifoya qildi. Chiroylikkina, lekin ko'zlarida o'qituvchilarga mos nimadir bor. Sovuqqon. Hayotda ham, sevgi muhabbat borasida ham o'zini xafa qildirib qo'ymasligi shubhasiz. Bir omadni sinab ko'rsam ekan. Shuni o'ylarkan, birdan qoshlarini chimirdi. Yo'q, yo'q, hozir bunga vaqt qayda. Oldinda ish kutib turibdi. Butun e'tiborni shunga qaratishi kerak. Qiziq, qanaqa ish kutib turgan ekan-a? Morris vaziyatni chigallashtirdi. O'zingizga havola, kapitan Lombard. Xohlamasangiz voz keching. Filip o'ychan so'z qotdi. 100 giney taklif qilyapsizmi? Buni shunchalik beparvo aytdiki, go'yoki u uchun 100 giney arzimagan chaqadik. Ha, naq 100 giney ya? Axir hozir tushlik qilgani ham puli yo'q. Baribir Morrisni alday olmagan chiqar. Uni pul masalasida alday olmaysan, unaqa odam emas. Yer tagida ilon qimirlasa biladi. Boshqa hech narsa ayta olmaysizmi? Xuddi shunday beparvo ohangda davom etdi u. Janob Isaac Morris siyqa boshini keskin chayqab qo'ydi. Yo'q, janob Lombard, shu bilan gapimga nuqta qo'yaman. Xatarli ishlarda sizga hech kim teng kela olmasligi mijozimga ma'lum. Sizga 100 giney berib qo'yishni topshirishdi. Evaziga siz devondagi Stigl Heaven'ga borishingiz lozim. Unga eng yaqin stansiya Oak Bridge. O'sha yerda sizni kutib olishadi va mashinada Stigl Heaven'ga yetkazishadi. U yerdan motorli qayiqda zanjilar oroliga suzib ketasiz. Orolda esa mijozim ixtiyoriga o'tasiz. Ko'pgami? Atigi shuni so'radi Lombard. Ko'pi bilan bir haftaga. Mo'lovidan yurgancha kapitan Lombard dedi. Noqonuniy ishlarga toqat qila olmasligimni bilsangiz kerak. Shu jumlani aytarkan, suhbatdoshiga shubhali qarab qo'ydi. Qalin lablarida nim tabassum ko'rinsa-da, janob Morris mutlaqo jiddiy javob berdi. Agar sizga noqonuniy nimadir taklif qilishsa, rad qilishga to'liq haqqingiz bor, albatta. Keyin jilmayib qo'ydi. Voy gustoh. Shunday jilmaydiki, go'yo Lombard o'tmishda umuman qonun jonkiyari bo'lmaganini bilib turganday. Lombard ham iljayishdan o'zini tiya olmadi. Albatta, 1-2 marta qo'lga tushishiga sal qolgan. Lekin unga hammasi qo'l kelardi. Uni deyarli hech narsa to'xtata olmasdi. Xuddi shunday. Deyarli hech narsa. Aftidan zanjilar orolida ham zerikib qoldi.